Mana hop, hoji onamiz kelibdilar hassada. Hassada kirib keldingiz, qani, hassada yursangiz qanaqa yurasiz? Yuringchi. Bunisida yursam, yurolmayman. Ha, bo'ldi. Beshta грыжа lari bor ekan onamizni. Xudo xohlasa, hozir результат ni ko'ramiz. Men katta ixlos bilan keldim oldinga. Ay, Sekin sekin uramiz. O'sha Hop. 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 Voy doding. 80 yoshli onamiz ham mana keldilar. Uchinchisiga. Voy, ay desam, yuz keta qo'ymaysiz. Keta qo'ymaysiz, eshitamiz. Baqiring. Baqirganmisiz oldin? Bo'sh qo'ying. Osmonga qarang, ona. Osmonga qarang, hoji ona. Mana, qadrdonlar, hozirgi hoji onamizni muolajalari tugadilar. Qali endi, hoji ona? Rahmat. Voy, yuragan kunim bor ekan. Bugun mashina yursam ham, mana, yuragan kunim bor ekan. Ha, hozir hassada ham zo'rg'a kirib keluvdingiz a? Mana yuribman. Bu birinchisi, boshlanishi hali. Aqay yuring endi. Rahmat. Mana qizlar olib keldilar. Yaxshi? A? Zo'r. Hassada ko'rishadi, mana o'zlari. Hatta yuraganim yo'q. Yolg'ondan emas, a? Rostdan tuzaldi. Zo'r, yolg'on yo'q. Ba'zi bir aktyorlar rol o'ynab beryaptimi ham deydida bizni kommentariyada. Ishonchim bo'ldi. Negativlar. Bo'pti, onajonim, salomat bo'ling. Rahmat. Ertaga yana kelasan. Albatta kelaman ekan. Salomat bo'ling, ona. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Keyin erta indin bu yasama hassani uyga yashirib qo'yasiz. Bo'ldi. Hozir ham kuyman, ketaveraman shunday bo'lsa. Yo'q, bugunga mayli, hassa bilan ketavering, ko'z tegib qolmasin.